Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Короче, anchadan beri edit qilolganim yo'qmi? Sizlar bilan aziz kimlarga. Короче, kimlargadir sborka kerak bo'ladi. Mana duodan, triodan zaybal bo'lgan, dark sistemlardan zaybal bo'lganlar spokойно kirasizlar, tashit qilasizlar, olib chiqib ketasizlar. Kamanda ham, pulkaga ham, trioda ham zo'r sborkamni bittasi o'zini sborkasini qo'yib o'ynasanglar, chatga mana bunday pobedachalar qilib, mana bunday mana chu oxirida chiqib ketgan, afish bo'lgan, chichib yuborgan, lekin komandani o'zim olib chiqib MVP qilganman. Mana sizlar ham MVP, pobeda. Boost qilishlaringizga ham, nima narsa qilishlaringizga ham mana shu yetadi sizlar. Chotki. Anaqa 2x VPN balobattar 1 millionga olib, unasini omida xarajat qilib sizlar nejalka. Tushunyapsizlarmi? Mana bunday pobedachalarni qilasizlar, cho'kkachalar qilasizlar-da, bo'ldi, всё. Mana MVP 72 plyus, 82 plyus, 92 plyus bo'ldi, всё. Sborkaga keladigan bo'lsa, Julenga mana bu 1v1 sborka tepadagi murchelka bilan mana 1v1 ga qo'yasizlar, tez uradigan. Короче, birinchisi katta magnetik o'rnatqadga olasizlar, sapok olasizlar, o'yinni boshida kerak bo'ladi обязательно. И pad speed oq qilishda olsanglar o'zi mastersizlar. Katta magnetik o'rnatqasalar bo'ldi, mana bu bilan full bo'ladi. Kadita balobattarlar bo'ldi, всё. Boshiga o'ynasizlar magnetik bilan. Kadita balobattarlarga mana bu atseptni qo'yishlaringiz kerak. Bo'lmasa, tez uradigan kerak. Tez uradigan bilan chotki bo'ladi. Bo'ldi, sizlar bu rang ko'tarishlaringizga, boost qilish, rang ko'tarish, solo, fulka yetadi sizlarga. Bu murchelka bilan. Bu o'zim taxlaganman. Bu birov taxlab berib, birov nima qilmagan. Bu tashit qilishlaringizga ham, solo ko'tarishlaringizga ham mana shu o'zini sborkasi yetadi. Boshqa narsa kerak emas Juling. 2x uroni, VPN ham kerak emas. Bo'ldi, proslar короче. Optga ham, mitga ham qo'ymanglar. Unda ochilib o'zini kuchini bemalol olib chiqib bera olmaydi. Leski juda kuchli, soloda ham, trioda ham, fulkada ham. Oxirgi sborkani qo'yasalar bo'ldi. Mana pobeda MVP. Boshqa narsa kerak emas.